Hurmatli urgutliklar, assalomu alaykum. Ro'zayu Ramazon kunlarida sizning rayoningizga, sizning tumaningizga tashrif buyurdik. Ko'rishlaringiz mumkin, bombasini установка qilyapmiz, marhamat. Juda ham chiroyli, juda ham идеальный holatda chiqdi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol качество siga garantiya bera olamiz materiallarimizni, натяжной потолок larimizni, chunki haqiqiy уже effekt bor. Haqiqiy effekt bor. Hurmatli urgutliklar, mana shunaqa ishlar kerak bo'lsa, bemalol bizning telefon raqamlarimizga, telegramlarimizga yozishlaringiz mumkin. Aloqaga chiqsanglar, xonadonlaringlarni mana bunaqa chiroyli dizayn bilan bezab beramiz inshaalloh. Натяжной потолок larni haqiqiy qiroli bizni yigitlar qilib, bitqizib, inshaalloh bitqizib topshirib berishadi. Hammaga sog' omonlik tilaymiz.